Assalomu alaykum. Mening qadrli do'stlarim, dugonalarim, aka-ukalarim, opa-singillarim, madaniy hordiq deb biz bugun aylanishga chiqdik. Ko'ryapsizlarmi? Odam o'zini o'zi qadrlab, o'ziga dam berib turish kerak ekan. Sizlarga bir narsani aytib bersam, hech qachon tashlab ketmaydigan, yoningizda hamisha qoladigan va sizni qo'llab-quvvatlab turadigan va yo'g'ingizda ham, boringizda ham, boyligingizda ham, kambag'al bo'lib qolganingizda ham, boshingizga g'am tashvish tushganda ham sizni tashlab ketmaydigan, yoningizda постоянно bo'ladigan odam kim deb o'ylaysiz? Hamisha sizni yoningizda va hech qachon tashlab ketmaydigan inson kim deb o'ylaysiz? Ota-onalarimiz bizga, agar bilsangiz, mehmon. Ota-onalarimiz bizni mehmon. Agar o'ylab qarasangiz, ota-onangiz mehmon. Yoningizdagi turmush o'rtog'ingizmi? Yoningizdagi turmush o'rtog'ingiz 100 ta yaxshiligingizni unutib, bitta yomonlik qilib qolsangiz, shu bitta yomonligingiz orqasidan sizni 5 sekundda tashlab ketish mumkin. Farzandlaringiz ilgari zamonlarda qariyalar uyi bo'lmagan ota-onalarni bolalar hech qachon tashlab ketmagan. Hozirgi vaqtda zamon tezlashib ketgan paytda unaqa bolalar bilmadim. Kamdan kam uchrasa kerak deb o'ylayman. Yana ham bilmayman. Topolmadingizmi? Короче, savolimning javobi sizni boringizda ham, yo'g'ingizda ham hech qachon tashlab ketmaydigan, to sizni qabrgacha olib boradigan inson bu videoni oxirida aytaman. Bir podshoh bo'lgan ekan. Podshoh nechiga ham kiribdi endi, 60 dan 70 dan oshgan bo'lgan. Shu podshoh qattiq og'rib qopti. Chaqirmagan tabibi qolmabdi. Hamma tabiblarni chaqirishibdi, davo topisha olmabdi. Shunda bir donishmand aytibdiki, bir chekka qishloqda bir 18 yashar bola bor. Ana shu bolani qoni sizga davo bo'ladi. Shu bolani agar topib kelib, shu bolani qonini ichsangiz, shifo topasiz debdi. Bu yoqqa choparlarini jo'natib, haligi bolani topib olib kelishibdi. Topib olib kelishmagan. U bolani uyini topib borishibdi. Diqqatimni o'tgan-ketganlar tortyapti. Uzr ming bor. Haligi bolani uyini topib borishgan. Topib borsa, endi o'rtaholja, boy bo'lmagan oila bo'lgan. Ota-onasiga
choponlar kirib shunaqa shu bolangizni qoni podshohga davo bo'lar ekan. Biz sizga evaziga mana shuncha tilla oltin deb yoniga bir dunyo juda ham katta tilla berishgan. Shunda ota-onasi hech ikkilanmay, podshohimizga jonimiz fido bo'lsin. Podshohimizga jonimiz fido bo'lsin. Bitta o'g'il ekan u. 10 o'g'limiz podshohimizga fido bo'lsin deb ota-ona bolani shu yerda tillaga almashtirgan. Ota-ona tilla bilan qolgan, bolani podshoni huzuriga olib kelishgan. Podshoni huzuriga olib kelishsaki, bola juda ham kelishgan, navqiron. Podsho shuni qarab turib, bolaga mahliyo bo'lib qopti. Bola kulib turib, osmonga qarab nimalarnidir debdi. Shunda podsho aytibdiki, shunaqa seni qoning menga davo bo'lar ekan. Men seni qoningni ichishim kerak ekan, desa, haligi bola aytgan ekan. Meni qonim sizga shifo bo'libdi. Ota-onam meni bir lagan tilloga almashtirdi. Men o'zimga Allohdan najot kutyapman. Allohdan men najot kutib, faqat Allohdan najot kutib men Allohga iltijo qildim deganda, podsho shunday qarab turib, qalbi yumshab shunday degan ekan, yoshim bir joyga borib qolgan bo'lsa, kel shu bolani qonini ichmadim. Bahridan kechdim, shu bolani qonidan bahridan kechdim. Aylanayotgan narsani ko'ryapsiz, menga juda yoqadi. Oldidan borib ko'rsang juda ham yaxshi narsa. Shu bolani qonidan kechdim. Debdi. Desa, haligi deb podshoh o'sha saltanatning yarmini ehson qilib yuborish natijasiga boy o'sha podshoh tuzalib ketgan ekan. Shu ehsonda ham bemorlaringizni sadaqa bilan tuzay deydi-ku, shu ehsonda ham gap katta do'stlarim. Xullas, boy tuzalgan, bolani yana qo'liga qancha ham bir tillolarni berib, bolani uyiga kuzatgan. Xullas, gapimning mazmuni oxiri xulosasi shuki, sizni tashlab ketmaydigan va sizni qabrgacha olib boradigan, boringizda ham, yo'g'ingizda ham, ochligingizda ham, to'qligingizda ham sizni tashlab ketmaydigan inson bu faqatgina o'zingiz. Qachonki qabrga kirguningizcha shu tana, sizni ruhingizni qamrab turgan shu tanangiz sizga do'st. Shuning uchun tananing ham savol javobi bor ekan. Shunga aytmoqchimanki, o'zingizni ham o'qqa, cho'qqa urib, jonni qiynasham to'g'ri kelmas ekan deb qoldim men. Haligi aytadi-ku, topganingiz o'g'lim yeb o'rga ketdi, qizim yeb qirga ketdi deb. Shunga aytmoqchimanki, yo'q, harakat qilish kerak, to'g'ri. Odam o'zini o'zi qadrlab, kichkina bo'lsa ham har kuni odam o'ziga o'zi sovg'a berib yashash kerak ekan. Masalan, qancha qo'lingizda pulingiz bor? Bitta shokoladga yetkilik pulingiz bo'lsa, magazinga kirib, mana
bugun seni padarka bilan siylamoqchiman deb o'zingiz mehmon qiling. Sizni birov mehmon qilmayaptimi? Sizga birov sovg'a bermayaptimi? Siz o'zingiz xursand qiling va ochiling. Xullas, shunaqa gaplar do'stlarim. Ertagimni davomini ertaga ishdan keyin shu yerda o'ltirib, Xudo xohlasa aytib beraman. Ketkizgan vaqtingizlarga rozi bo'lingizlar. Hammaga rahmat.